Yoqilgan avtomobillar va zarar ko'rgan binolar, blokpostlar, uzilgan internet, yopilgan oshxonalar va atrofni nazorat qilayotgan qurolli harbiylar. Bu noqonuniy miting va tartibbuzarliklardan keyingi Nukus ko'chalarining hozirgi ko'rinishi. Qoraqalpog'iston markaziga safar qilarkanmiz, e'tiborimizni tortgan ilk holat yoqib yuborilgan mana shu kabi avtomobillar bo'ldi. Anvar Abdurahmonov yuk avtomobili namoyishchilar tomonidan yoqib yuborilganlardan biri. Bu nukuslik, ammo leasing asosida sotib olgan yuk avtomobilining raqami Toshkent shahriga tegishli edi. U bizga o'tgan 2 kun davomida ayrim namoyishchilarning tajovuzkor millatchilikka qo'l urgani haqida so'zlaydi. Yoqishning sababi Toshkentski mashina bo'lgan bu, mana 01 daladan kelgan odamlar bo'lgan, endi men bilmayman-da o'yog'im. Mashinalar tashvoran qildi o'zlarimizning mahallada da. Kechda soat 9:10 larda kelmoqchi bo'ldik. Eshitib shu yo'g'i mashina shu yoqda qoldi, shu yoqlarda turibdi degandan keyinda bu baribir kela olmadik bizlar. Bizlarning bu oddiy xalq bo'ldi, tushunmovchilik bo'lgan, lekin da bu bilancha bu bizlarning xalqimiz u birovga yomonlik etadigan xalq emas negizida. Va kechagi yo'g'i mana statya ne va konstitutsiyaning nesi bilan shunday deb bo'lganda tushunmovchilik bo'lgan. Savatsızlıktan kelib turibdi-da bu narsa. Agar savatlı bo'lib, azmas bo'lib, o'qigan bilganda o'zatda ishlamas edi-da. Biz Nukusda davlat raqamisiz harakatlanayotgan avtomobillarni ham ko'rdik. Haydovchilar buni o'tgan 2 kun davomida davlat raqami Qoraqalpog'istonniki bo'lmagan avtomobillar toshbo'ron qilingani, egalari esa siquvga olingani bilan izohladi. Bu Qoraqalpog'istondagi harbiy hospital. Hospitalda namoyishchilar bilan to'qnashuvlarda turli darajada jarohatlangan 10 dan ortiq harbiy xizmatchilarni davolashmoqda. Harbiylar bizga to'qnashuvlar qanday kelib chiqqani haqida so'zlab berdi. Tushuntirdik ularga. Bir tomonni tushundi, ikkinchi tomondan kelganlar ular hech narsani bilmay qo'shilib ketdi-da, o'sha yerda janjal bo'lib ketdi ular. Bir tomonni tushuntirganimizda tushundi ular. Bo'l qaytamiz, ana nima qilmaymiz dedi, qaytdi ular. İkinci tamamdan geldi de, ikinci yolun ikinci tamamdan geldiler. Ular lekin düşünmedi. Siz hem şu harbi sahanı adamı sizde mi? Az mı kopun vaziyetini doğru ajratışke örgütülgen sizler. Örgütülgen sizler. Bu namoyishchilar içinde kandaydır provokatörler ularla başkarıp özü çette turganlarım var mı? Yani ular içkardı özü bilene yaptı, ular yüzege çıkma yaptı da ular. Ular odamlar da çıkar yaptı da, oldun, özler içkardı yurttu ular. Provokatsiya qilayotganlar bor, ochkardi. Ana u bor. Jarohatingiz haqida nima deyishyapti? Ahvolingiz qanaqa? Nima bo'ldi o'zi? Ahvolim yaxshi. Shu bosh yorilganda tikildi. Shu qo'ldan jarohat qo'ldan bo'lgan. Armatura bilan urishgan. Chiqqan ham singan ham deyishmayapti, faqat yirtilgan. Qanday bo'ldi holat? Gapirib bera olasizmi? Holat fuqarolar yig'ildi. Bizdan Qoraqalpoqdan chiqib ketinglar deyapti. Bizni qo'yinglar tinch. Biz aytayapmiz, ularga biz tinchlik yo'lda kelganmiz deyapmiz. Yo'q, bizga hech kim kerak emas deb bizga tosh otyapti-da. Kecha bo'ldi. Kecha bo'lgan voqea. Urush darajasiga bu yoqda bir talpa yig'ildi, fuqarolar ko'p yig'ildi. Ular tushundi, bizga qaytayapti, biz qaytayapmiz. Orqadan kelgan ikki tomondan qisib qo'ydi bizni. Ikki tomondan kelib o'sha yo'limiz qolmagandan keyin bir-birimizga jipslashdik. O'sha yerda armatura cho'plar bilan urush boshladi. Avtomatikka to'g'ridan-to'g'ri o'zi. Hozir Nukusdagi boshqa qator kasalxonalar ham tartibsizliklar oqibatida jarohatlangan bemorlar bilan to'lgan. Aniqlangan holatlarga ko'ra, jami 243 nafar shaxs, shu jumladan 38 nafar huquq-tartibot organlari xodimiga turli darajadagi tan jarohatlari yetkazilgan. 18 kishi halok bo'lgan va ulardan 4 nafari o'z burchini bajarayotgan harbiy xizmatchilar bo'lgan. 516 nafar fuqaro tartibbuzarliklarda shubhali deya topilib, ichki ishlar boshqarmalariga yetkazilgan. Ulardan aksariyati birinchi vaqtdan keyin ma'muriy jarima qo'llangan holda qo'yib yuborilgan. Biz namoyishlar va uning sabablari haqida mahalliy aholi vakillaridan ham fikr olishga harakat qildik. Ammo ko'pchilik kamera qarshisida gapirmasligi, lekin shaxsi sir qolishi kafolatlansa, fikrlarini ayta olishini bildirdi. Ulardan biriga ko'ra, bu voqealarda gap faqat konstitutsiya moddalarida emas. Davlat Murod Tajimuratovning hibsga olinishi va mahalliy rahbarlarning odamlar bilan o'z vaqtida yetarlicha dialogga kirishmagani ham vaziyatni taranglashtirdi.
Mana, Mirziyoyev kelgach namoyishlar ham to'xtadi-ku, deydi u. Ayni vaqtda Qoraqalpog'istonda norozilik namoyishlari, ko'cha yurishlari to'xtagan. Harbiylar holatni nazorat qilib turibdi. Xavfsizlik va jamoat tartibini saqlash uchun Qoraqalpog'iston hududida 3-iyuldan boshlab 1 oylik favqulodda holat joriy etilgan. Bu davrda soat 21:00 dan 7:00 gacha komendantlik soati amal qiladi. 4-iyul kuni Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va Yevropa Kengashi prezidentlari O'zbekiston yetakchisi Shavkat Mirziyoyev bilan telefon orqali suhbatda rasmiy Toshkentning mazkur voqealarda tutgan yo'lini qo'llab-quvvatladi. Shuningdek, Xitoy Tashqi ishlar vazirligi vakili hamda Rossiya prezidentining matbuot kotibi Qoraqalpog'istondagi vaziyat qayta iziga tushishiga ishonch bildirdi.